Barchangizga assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Do'stlar, videolarimiz sizlarga ma'qul kelsa, like bosing. Agar kanalimizda ilk bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda koronavirusga chalingan bemorlarning 7 nafari to'liq sog'aydi. Ayni paytgacha O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi aniqlangan shaxslar soni 133 nafarga yetdi. Bu haqida Sog'liqni saqlash vaziri xabar beradi. Bugun koronavirus kasalligi bilan kasallangan bemorlarning 7 nafari to'liq sog'aydi. Ular shifoxonadan chiqarilib, reanimatsiya markaziga o'tkazildi.